Bitta yaqin ukaxonim bor edi-da. Anchadan beri kiyimga zakaz bergan edi. Hozir o'sha ukaxonimning iltimosi bo'yicha o'sha narsa kerak edi, qidirib yuruvdim xullas. Shunga hozir shunaqa joydaman. Sizlarga hozir ko'rsataman. Вообще zo'r mahsulotlari bor deb bu yerda. Mana bu yerda ham zo'r kiyimlari bor ekan, qaranglar. Hammaqa ko'rinishdagi oppoq kiyimlar. Hammasidan bor. Mana ham zo'r ekan lekin. Narxi ham arzinagan bo'ladi. Faqat bundan ko'p количествоda olish kerak. Minimali sheri 10 ta dona. Hozir men gaplashaman-da shu. Ukamni ko'ndiraman 10 ta olishiga. 10 ta olish ko'ndirib ishlaysiz. Bittasini o'zimga olaman. Shunaqa zo'rdek kiyimlari bor. Mazza qilasiz. Qaranglar. Shunaqa dizayni zo'r. Hammasi такой brendlarnikida. Ishi zo'r mana bunaqa brend. Videoga oldirmaydi, lekin o'shanga biz endi imkon qadar texnikaga qoldik. Mana barbariniki ham bor ekan. Cristian Dior. Bizda mana Xitoy kiyimlarini mensimaydi. O'zligicha bir odamlar bor, Xitoy kiyimlari bo'lmaydi hozir. Mana qaranglar, duvoyga ekan, qaranglar. Material mazzada, hozirgi yozgi zo'rdi. Hammasidan bor ekan, hamma ham zo'r ekan. Hamma ham duvoyga. Narxi ham arzongina ekan, bor. Necha pul bor? Pul bor? $1 Kulgulina. Go'yo. Zo'r-a, вообще. Agar tashqi futbolkani kiysanglar, uncha odam bor, mazasi qochadi degan. Oldingda so'raydi, shu ma'noda so'radim. Ayollar bor. Skromniy variant. Men bizda asosan bu brendlarni o'zim yaxshi ko'radigan markalar ham bor. O'zim yaxshi ko'radigan o'sha muxlislari bor. Har xil ko'rinishdagi mana shunaqa futbolkalarni bemalol Xitoyga Xumey bozoriga kirasizlar, Guanju shahridagi o'g'rislar mana shunaqa mahsulotlar. O'g'il bolalarni qatoridamiz. Agar qiz bolalarni qatoriga o'tib qoladigan bo'lsa-da, qiz bolalar uchun вообще zo'r kiyimlar bor. 100 ga 2 don. Mana brend narsalar bor. Arablar, turklar ham hattoki oladi. O'zbekiston bozorida 800 ming, 700 mingdan oladigan mahsulotlarni bu yerda arzon pulga olasizlar. O'rta hisobda bundan zo'rda narsani olasizlar. Dizaynlar Billy yuvan. Nike. Nasıl bozorlarda normalde pul turadi magazinda. Yo'da arzon bergan pul.